Albatta, obunachilar uchun 1 million 100 ming so'm. Obuna bo'lib qo'yinglar, shunaqa velosipedlar, chiroyli velosipedlar arzon narxlarda chiqaramiz. Angliyada ishlab chiqarilgan velosiped so'ragan obunachilarimiz bor edi. O'shalarga zo'ridan tayyor qilib qo'ydik. Rally Angliyada ishlab chiqarilgan hamda uzoq yo'llarga mo'ljallangan velosipedlar so'ragan obunachilarimiz uchun shu velosipedimizni taklif qilamiz. Gudret hamda вес lari katta, yoshi katta otaxonlar hamda yoshlarga Gerkules velosipedimiz juda ham mustahkam. Yumshoq bo'lsin, yengil bo'lsin, narxi ham arzon bo'lsin degan obunachilarimiz uchun City Star velosipedi bilan raqobat qilaveradigan Pegasus velosipedimiz. Bundan tashqari velosipedlarimiz juda ham ko'p. Maestrolarda ham yangi выпуска lari, buqalarda, Rabinixlari hamda ayollar uchun juda ham chiroyli bo'lgan velosipedlarimizni taklif qilamiz. Manzilimizga kelsak, manzilimiz Farg'ona shahri Yormozorda. Telefon raqamlarimiz 91 656 56 10 hamda 93 970 01 02. Ushbu velosipedlarimizga 2 yildan 3 yilgacha garantiya beramiz. Gerkules velosipedimizni qidirib yurgan obunachilarimiz uchun narxlari arzon bo'lgan. Скорость soni 3 ta, размер lari 28, qanotlari нержавейка, diskalar durb alyumin, yoritish tizimi mavjud. Bitta ko'rib qo'yasizlar. Holatlari идеальный holatda. Eslatib o'tamiz, garantiyasi 2 yil. Qulf kalitlarigacha bor. Narxi atigi 1 million 100 ming so'm. Og'ir yuklarni qo'rqmasdan ko'taradigan velosipedlarimizdan bittasi Godwind. Скорость soni 3 ta. Nexus Shimano apparatlari. Velosipedimiz generatorlargacha Shimano. Oldida LED faralari bor. Ramalar to'liq temir, qalin bo'ladi. Velosipedimiz holati zo'r holatda turibdi. Garantiyasi 2 yil. Narxi ham bir ajoyib chiqqan. 1 million 400 ming so'm. Kimga ma'qul kelgan bo'lsa, zakaz qilishlari mumkin yoki kelib xarid qilishlari mumkin. Velosipedimizni yaqin qilib ko'rsatishimiz sababi holatlari haqida to'liq ma'lumotga ega bo'lishlarini biz ham xohlaymiz. Narxlar juda ham arzon bo'lgan Chaf velosipedimiz. Размер lari 26, скорость soni 3 ta, tormoz tizimi oyoqda, holatlari ideal holatda turibdi. Garantiyasi 2 yil, bitta ko'rib qo'yasizlar. Narxiga kelsak 1 million 200 ming so'm. Obuna bo'lib qo'yinglar. Bu narxlar obunachilar uchun. YouTube kanalimiz obunachilariga zo'r velosiped ko'rsataman. Narxi atigi 1 million 100 ming so'm. Ramalar to'liq duralumin, 3 ta skori bor. Tormozlari oyoqda. Velosipedimiz holatlari ideal holatda. Shaxsan o'zimga juda ham yoqadigan, uzoq yo'llarga mo'ljallangan velosipedimizni udari orqada 9 ta bo'ladi skori hamda oldida 3 ta sistema Diore LX bilan jihozlangan, orqasi ko'rib qo'yasizlar. Tormoz tizimi жидкость bo'ladi. Masalan, gidravlik tormoz. Velosipedda Rolls Royce desa ham bo'laveradi. Juda ham chiroyli hamda holatlari yangi deb bo'lgan velosipedimiz. Kimga qiziq bo'lsa, bemalol qo'ng'iroq qilib zakaz qilishlari mumkin. Ramalarni ko'rib qo'yinglar, vilkalari bilan juda ham noodatiy. Juda ham uzoq yo'llarga mo'ljallangan. Navbatdagi velosipedimiz Bokas. Скорость soni orqada 7 ta, oldida 3 ta. Ramalar to'liq duralumin, diskalari двойной, 2 qavatli bo'ladi. Sistema полный Shimano, даже generatorlargacha yoritish tizimi galagan. Переключатель lari avtomat. Egar tagida amortizatorlari bor, воздушный. Hamda egarlari esa italyanskiy Gelvi. Juda ham chiroyli, mustahkam hamda bejirim. Kimga shunaqa sifatli premium klassli velosipedlar kerak bo'lsa, raqamlar qoldiramiz. Bemalol telefon qilib zakaz qilishlaringiz mumkin. Navbatdagi velosipedimiz Greens premium klass velosipedimiz. Размер lari 28, скорость soni 7 ta. Tormoz tizimi qo'lda hamda oyoqda. Port tizimi LED, generatorlar Nexus Shimano. Velosipedimiz holat o'ta ham ideal holatda. Uzoq yo'lga mo'ljallangan Passat velosipedimizni taklif qilamiz. Скорость soni 7 ta, oldisi esa 3 ta. Diskalari двойной. Generatorlari Shimano. Полный tizim Shimano японский tizim bilan jihozlangan. Velosipedimiz garantiyasi 2 yil. Eslatib o'taman, barcha velosipedlarimizga 2 yildan 3 yil garantiya beramiz. Ranglari ham oppoqqina. Minadigan obunachilarimiz uchun shu velosipedimizni taklif qilamiz. Yangi выпуска Maestro oqtarib yurgan obunachilarimiz uchun shu velosipedimizni taklif qilamiz. Ramalar duralyumin. Скорость soni 7 ta. Sistema Shimano японский. Holatlari zo'r holatda turibdi velosipedimizni. Generatorlari ham Shimano. Diskalar duralyumin, спица lari esa нержавейка. Yosh tizimi LED. Velosipedimizda ranglari ham bir ajoyib. Egarlari итальянский гелевый egar. Shunaqa noodatiy, yangi bizga Maestro oqtarib yurganlar uchun maxsus velosipedlarimizdan bittasi. Bu velosipedimiz ham Maestro, ramalari duralyumin, yangi выпуска si. Скорость soni 7 ta, tormoz tizimi oyoqda. Sistema полный Shimano. Egarlari esa гелевый, итальянский. Diskalari duralyumin, ikki qavatli bo'ladi, yosh tizimi galogen. Velosipedimiz holatlari ideal holatda. Kimga shunaqa birinchi kuzdir Maestrolar kerak bo'lsa, biz velosiped bazamizdan topishlari mumkin. Navbatdagi velosipedimiz Diamant Maestro. Ramalar duralyumin, sistema Shimano, 7 ta скорость bor, diskalari duralyumin. Egarlarigacha diamant. Velosipedimiz holati zo'r holatda turibdi. Kokardalarni bitta ko'rib qo'yasizlar, hurmatli obunachilar. Свет lari ham дальний, ближний bo'ladi. Даже звонок larigacha diamant. Velosipedni ko'pchilik bilsa kerak. Narxlari unaqa qimmat emas, arzon chiqqan. Xudo xolasa, любой joydan arzon. Og'ir yuklarga mo'ljallangan Rabinix velosipedimiz, haqiqiy buqa. Скорость soni 7 ta, diskalar duralyumin, ramalar usulinniy duralyumin bo'ladi. Qo'shimcha тяга lari bilan vilkalar amortizatorli. Generatorlar Shimano. Velosipedimizni bitta ko'rib qo'yasizlar. Razmerlariga kelsak, razmerlari 28. Kimga shunaqa sifatli velosipedlar kerak bo'lsa, kelib xarid qilishlari mumkin. Eslatib o'taman, manzilimiz Farg'ona shahri Yormozorda. Shunaqa velosipedlarni birinchi kuzlar kerak bo'lsa, bemalol velosiped bazamizga kelib xarid qilishlari mumkin. Birinchi kuzlar velosipedlarimiz bor. Velosipedlar ko'rib qo'yinglar bitta. Tana.